Mozori Sharif tarixi rivoyatlar bilan yod olinadigan, zamonaviylik qadimiy an'analar bilan yonma-yon yashaydigan shahar. Qorlab turgan Mozori Sharifda o'zbeklar juda ham ko'p. Ular til va urf-odatlarini saqlab kelishdi. Chag'atoy sen ozarisin, turki Usmon o'zbegim. Bizdan atildi ko'rdik o'zbek mahsuloti. Bizimiz Bu hudud ham uzoq yillik urushlardan charchagan. Bu yerda har qadam tarix. Bu yerda biz tarixiy devorlarga duch keldik. 1359-yilda Amir Temur davrida va uning vorislari tomonidan bu devorlar qayta tiklangan. Qachonlardir biz turgan joyda askarlar turishgan. Shaharni mudofa qilib, jonlarini fido qilganlar. Atrofda paxtazorlar bor ekan. Maydonni ko'zdan kechirdik. Paxtalari katta bo'lar ekan sizlar lekin, bor. 10, 11, 12, 13, 14 ta. 14, 15 ta bor ekan-da, demak. Qoyit bitta qo'zada. Mahalliy o'zbeklarga duch keldi. Buni ismingiz Abdulvahob. Abdulvahob Hafizullah. Murodjon. Ali tomoshabinlar, biz Afg'oniston mozori sharifda va eng qizig'i ham atildi ko'rdik o'zbek mahsuloti. Bizimiz O'zbekiston mahsulotlari va turgan joyimiz mozori sharif. Shunday aylanib boramiz. Mozori Sharif tarixi rivoyatlar bilan yod olinadigan, zamonaviylik qadimiy an'analar bilan yonma-yon yashaydigan shahar. Moviy gumbazi jannatmonand ko'rinishdek porlab turgan Mozori Sharifda o'zbeklar juda ham ko'p. Ular til va urf-odatlarini saqlab kelishdi. Chag'atoy sen ozarisin, turki Usmon o'zbegim. Park ko'chalarida ayvonlari o'yilgan qadimiy uylar orasidan velosipedlar oshqadi. Mashinalar qatnovi, savdogarlar, ziravorlar va shirinliklar hidiga to'lgan bozorni aylanib, xaridorlarni chorlaydi. Ammo bu zohiriy shovqin ortida, bozorning rang-barang ranglari ortida shaharning og'ir tarixini eslatuvchi sokin g'amlik ham bor. Bu hudud ham uzoq yillik urushlardan charchagan. Mozori Sharif shunchaki shahar emas, bu yerda har qadam tarix, xuddi vaqt sekinlashayotgandek tuyuladi. Qadimiy an'analar olamiga, go'zallik va hamjihatlik olamiga sho'ng'ish imkonini beradi. Shahar bo'ylab yurar ekanmiz, tandirlarga duch keldik. Qala, qala, qala. Tarixiy qala. Shu Mozori Sharif urush va vayronagarchilikdan omon qolgan, biroq o'z ruhini, o'ziga xos muhitini saqlab qolgan shahar ekan. Bu yerda biz tarixiy devorlarga duch keldik. Ma'lumotlarga ko'ra, tarixda Balx 7 ta darvozasi bo'lgan. Devorlar bilan o'ralgan. Kushonlar davrida saqlanib qolgan poydevorlar deya ta'riflanar ekan. Bir 1220-yilda shahar Chingizxon tomonidan bosib olindi. 100 ming otliq binolarning deyarli 90%ini vayron qilindi va aholining 3dan 1idan ko'prog'i o'ldirildi. Marco Polo va Ibn Battuta yozganidek, Balx amadiy xarobalarda qoldi. Bir 1359-yilda Amir Temur davrida va uning vorislari tomonidan bu devorlar qayta tiklangan va shaharda muhtasham binolar qurilgan. Bu devorlar buyuk imperiyalarning yuksalishi va qulashining so'zsiz guvohi sanaladi.
Yağışında en daha kopup gitken uzun nasıl git, doğru mu? Olisda shaharning avvalgi ulug'vorligini eslatuvchi qadimiy xarobalar ko'rinsa, pastda devor etagida esa cho'qqida vaqt to'xtab qolganini sezmay, hayot qizg'in ketmoqda. Devorlar yonida qabr bor ekan. Bu haqida biroz keyinroq ma'lumot beramiz. Devorlar tepasidan sayr qilib, biz o'tmish nafasini his qilib, asrlar oralab sayohat qilgandek bo'ldik. Atrofda qabriston va masjid ko'rindi. Qachonlardir biz turgan joyda askarlar turishgan. Shaharni mudofaa qilib jonlarni fido qilganlar. Devorlardan asta-sekinlik bilan pastga tushdik. Toshdagi har bir yoriq uning yuzasida qolgan har bir vaqt izi so'zsiz aytilgan tarix hikoyasi sanaladi. Eski kirish joyiga duch keldik. Ichkarida katta arilar uyasi borligi uchun bu yerga kirmaslikka qaror qildik. Hala bo'ylab tepasidan mana yo'lakadan yerimasdan keldik. Qiyalab-qiyalab oyoq kiyimimiz ham sabrli, sabr kampaniyasi sabrli bo'lib ketdi, to'g'rimi? So'ng
devor xarobaga aylangan. Bu yerdan tushib ketish xavfi bir lahzada. Voh, bu yer qoyamiz lekin. Bu yer endi qo'limda apparatim bo'lmasa aytaman. Yugurib ketaman deb. Asta-sekin pastga tushdik. Balx shahar devorlari shunchaki tosh to'siqlari emas, ular tarix yodgorligi bo'lib, zamonning mo'rtligini, inson ruhiyatining mustahkamligini, tarix ham devorlar kabi har qanday sinovga bardosh bera olishini eslatib turadi. Qala atrofida uylar ko'rindi. Hanuz odamlar yashayotgan ekan. Bog'chilik punktlaridan biridamiz. O'zimizni askarlardek his qildik. Bilatan yo'li boradi. Qadimiy g'ishtlar ham o'sha davrdagi quruvchilarning mahoratidan darak berdi. Qo'rqmagan bola kerakki. Qo'rqmadingizmi? Tepalikda. Qishloqimda ham mana kelgan joyda ham Muhammad Sapos. Inson shahar Muhammad tumanida qo'rg'on boshlandi. Bu paxta bo'lsa kerak. Paxta. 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 Yomg'ir suvlarini chiqarishga mo'ljallangan tizim hanuz saqlanib qolgan ekan. Shubhasiz bu qala ko'plab urushlarni ko'rgan. Atrofda paxtazorlar bor ekan. Maydonni ko'zdan kechirdik. Paxta. Bu paxta. Afg'onistonda paxta ko'rdingmi? Yo'q. Paxtalari katta bo'lar ekan sizlar ekan, bo'l. Afg'onistonda ko'p paxta bo'ladi aka. Aha. Afg'onistonda paxta ko'p ekiladi. Xo'p, sanab chiqamiz. Qancha o'zi Ne yaptı? Kurtak diyoruz biz. Bu tayyor turpu paxtası var. Türkiye paxtalarımız balam olarak. Bizim paxtalar Özbekistan'da kiçkine. Bana karayım. Aldım bulardı bir. 10 yıllar oldu, 20 yıllar oldu. İsim değil. Yani yaşlıkımızda biz paxta derdik. Kışlağın alakası. Hop. Bence kızık. Neşte var eken? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9. 10, 11, 12, 13, 14 de. 14, 15 de. Barayken de değil mi? Hayır. Bitti gözede. Paxtanın kilosu kançası sizlerde teriş? Bizde 2000 son. Hop. 1 dolarga hesaplayken de 6 kilosu. 6 kilo tersek 1 dolarga yakın pul yok oladı. Sizlerde? Paxtanın telefonu ki rozumuz da mı oladı? Aha. Dega. Bir ishi degan qiladi, 10 seridan 1 ser beradi. Xo'p, sizlarda o'lchovi boshqacha. Aha. Sizlarda o'sha 7 kilo bitta anaqa 1 ser bo'ladi. 1 ser bo'ladi. O'sha 7 kiloingiz 1 kilosingiz qancha bo'ladi shunda? 7 kilodan 1 kilosini beradi. Yo'q, shunda o'sha
o'sha yetkilar bitta anaqa o'lchov bo'ladi. Bir seri bo'ladi. Seri bo'ladi. O'sha bir seri qancha bo'ladi sizlarda? Bir seri 600. 600 afg'on. 600 afg'oni. O'qil, unda. Vatani paxta kabi Afg'onistonda paxtasi qimmat. Nimaga paxtasi qimmat sizlarda? Paxtasi yaxshisi. Paxtasi yaxshisi. Odamlar shu teradi, 600. Jon deb teradi, ular. Ha, jonim. O'qil. 550, 500, 600, shu 500 dan pasmas. Demak, bir kunda odamlar mazza qilib yerar ekanda, borib boy ham bo'lar ekanda. Lekin paxtasi baland kelsa-da Afg'onda borib. Qolib. Oldin bo'lar bunaqa paxta. Yoshligimizda bo'lardi. Biz kirib ketardik, biz bo'yimiz bilan bo'lardi. Qo'ying, bu vaqtlar kichkina edi-ku. Lekin katta ekan sizlarda paxtalaringiz borib. Xo'p, men 75 bo'lsam, sal kam bir shu birdan birlar bor ekanda. Birdan katta. Xo'sh, bu yerda qabr kimniki? Bu savol yozuvlarini o'qib javob oldik. Mazam Avadjon deb qo'shiqni eshitgansizmi? Yo'q. Yakka bir ham bo'lmazor. Aha, yo'q, eshitmaganman. O'sha qo'shiqchini? U qo'shiqda shichka qo'shan, ana shuni qabrasi. Yozuvchisi bo'ladi qo'shiqda. Muhammadjon. Aha. Barosta etojik savori balki. Darsada yozdom hijriy. Mashhadi qamari az chehrahoy nomdor va azariyat farhang mardim oryono ast. U dar avoxir qarshida dahom dar barq chishim va jahon gushu. Xalqimizning ming yillik qadriyatlariga ko'ra bu yerdagi qabristonni ziyorat qilishga qaror qildik. Fikrasi qadimiy ekanda. مزار ابن انوار امام المهد امام صاحب المقام والمقام ابو الحامد احمد بن امام بن اندر انوار بن امام o'tgan imomlardan biriga tegishli ekan. Bizlarda qabr toshida aksini qo'yadi. O'sha qaytish qilgan odamdir, o'sha olamdan o'tgan odamdir. Bu yerda faqat tarixi va Qur'ondan oyat yozilgan ekan. Toshi yo'q demak.
xabar bo'lsa kerak. Insana. Bu yerda ham Qur'on tilovat qildik. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد Oqsoqollardan biri bizga qabrlar haqida ma'lumot berdi. Fatima Balxi. Fatima Balxi xonim Sultan Hammad Xizraya. Ko'rdim, singan. مراد میکنن چه قسم میکنن؟ چیزی که میخوایم مقصد با اینجا مایده میکنن کارشان کچه رو شد نه من اینا افتادم فهمیدم مونه برا مراد که قلعه دیده مراد که پورا بولده سندره دیده شون بیا خیلی اصلا عمله کرده کنه اها زنان بیانده کنه زنان او دیگه مونه یره بوله کن ایمانده یره بگه تحیان داره این گوته کارو فروش آره یورپ بس Oyoq kiyimlarimiz ham sabrli bo'lib ketdi, sabr. Afg'on zaminida. Devorlar atrofini aylanar ekanmiz, mahalliy o'zbeklarga duch keldik. Ular bilan qassoblar piri ziyoratgohini ko'zdan kechirdik. O'zbekistondamiz? Ya, sizga selam. Mashinamiz ana O'zbekiston bayrog'i bor. Bayroqni ko'rib, bayroq va anaqasi shu bilan. Ismingiz? Abdulvahob. Abdulvahob. Hafizullah. Murodjon. Qobul, Furod, Andishir, Pokiston, mana shunaqa qilib mashina yetkazib yuribdi. Ko'rdingiz Afg'oniston armiyasi. Sizdan so'ramoqchi bo'lgan joyim, biz kelgan joyning nomi nima shunda? Endi Balxi. Bu Jonmazat asob ziyoratidir. Aha. Bizda o'g'illari bor, Jonboz vali. O'ziga yuqorisi Ahmad Xo'p, biz bilan bir ona qilib sekin yurib bir ko'rsatasizmi? Bizga qiziq, biz endi bu yerda balad emasmiz. Kim bu tenglar endi bu inson? Inson aslan qassob bo'lgan. Aha, qassob bo'lgan. Ha. Yana qassoblarning piridir bu. Ha, qassoblarning piri bo'lgan-da. Bala. Sizlar shu yerda yashaysizlar? Biz shu yerda yashaymiz. Shu qishloq. Aslan bizim bobolarimiz buni O'zbekistondan bo'lgan. O'zbekistondan qatidan. Taxminan Buxorodan kelishganmi? Ya'ni Buxorodanmi? Assalomu alaykum. Va alaykum. Kirsak bo'ladimi? Yo'q. Nima dedilar? Kirsak. Nima qilding? Kiravering, bizda farhangi bor, muammo yo'q. Bo'ldi. Kavshan qizlar. Ha, shu bo'ldi. Oyoqiga yetib kiramiz, ha, bo'ldi. Birik. Xo'p. Toshlarimiz ekan. Qassob bo'lgan deding? Qassob bo'lgan. Bu yerda bir daraxt bor edi. Aha. Bu yerda kishi og'risa, quloq og'risa, aha, bir yuzi og'risa, yana unga bir mehta urib qoqar edingiz. Ha. Yana uni bilan imobistonni qo'pardilar. Ha. Qadimdan yana 100 yil
daraxt bor edi bizda juda bor edi. Ya'ni meshi bor edi, kimet tishi og'risa, ko'zi og'risa. Ya'ni o'g'raydimi, shuna qopqanan edi. Og'rig'i. Ha, demak, shirk bo'lmasin deb qoparishgan. Bo'ldi, tushundim. Bizda ham bu narsalar bor. Endi asosiy qabr, boshqa qabr bu qo'lda bo'ldi, malangi deb. Malangi emas endi. Ayo, mujavvari bo'ldi, to'riq. کسی که جان مرد پیر قصاب است یک چیزی خاطراتش اونجا نشته شد فهمیدم اصلا به خاطرش نشته آه خاطرات شد فهمیدم نومتون چیست؟ نجم الدین نجم الدین مراد جان از ازبکستان تاشکند ما در خدمت هستیم میخمان شدون بدیم افغان رو دیدیم کنش امریت مطل تون بدیم ما در خدمت هستیم نمه دیدم بز یول بز یول ده سنجاری سکر دیدیم افغان چه سنجاریش؟ سرک سرک ماشین رو مطلده برگندیک پولده پیسلده برگندیک زبان ما آجه افغانی شد حتی بارسه یا مقرم این ده بو قصابلار بره بولو یک چیلیک تاریخ بار بو ما این ده جای ده خب خانده مرخم از نیچیلیک بینده بر شوزده است رفته یازده بیست به تاریخ شیخ خانیدین قصاب حدث الله تعالی شده تخلص به عبدالله مشهور به جوان مرد صاحب عشق کرامات و خارق و آداب است و آن که خواه تاریخ جان دیگه به دست 13 yil. Onu endi qara yani sizlar o'zbeklarda, sizlarda mahalliy sizlarda ha fahmidam. Fahmidam. Kamar. Kamar. Kamar ishi Ali Mavlo basta qada. Ha. Sizlar 13 qani deysizlar sizlar hozir men aytaman. Bizlar 13 yil, sizlar 1300. Biz 1300 deb o'rganib qolganmiz, sizlar 1300 anaqasi bilan. 1300. Ha. Buning belini qasobligiga Hazrat Ali bog'lagan. Ha, Hazrat Ali. Ha, belini qasobligiga Hazrat Ali bog'lagan. Qoyil, qoyil. Qoyil. Bizda o'zbeklarda bir gap bor. Ming bor eshitgandan ko'ra, bir bor ko'zing bilan ko'rgan ma'qul. Mana yo'nalishim chet eldagi o'zbek xalqini ko'rsatib o'qilamiz. Xitoyda bo'ldik, Qozog'da bo'ldik, Qirg'izda bo'ldik, Tojikda bo'ldik, u yerdagi o'zbek xalqi. Keyin ko'plar yozishdi, aka afg'on zaminiga qachon borasiz, afg'on zaminiga deb. Imorat Qolibon bizga kelishni boshladi, aloqalarimiz yaxshi bo'lgandan keyin ana endi boraman dedim. Biz ulug' ajdodimiz Navoiydan keyingi o'rinda deya ta'riflanadigan Bobo Rahim Mashrab bobomizning qabri haqida ma'lumot topa olmagan edik. Nihoyat niyatimiz amalga oshadigan ko'rinadi. Hamrohlarimiz Bobo Rahim Mashrab qabrini bilishlarini va ko'rsatishlarini aytib o'tishdi. Endi mozor mana Balxda biz bir insonni qidiryapmiz. Mumkin sizlar bilasizlar. Bobo Rahim Mashrab shoir bo'lganlar. Shuni mana sizlar bilar ekansizlar. Men shuni mana guvoh bu Jamshidjon meni tarjimonim Qunduzdan o'zbek bu anaqamiz ko'plarni so'rasam eshitmaganmiz bilmaymiz dedi. Bu ham sherdi. Qarang sizlar bular ekansiz. Bizga hamkorlik qilasizmi mashinamiz bilan? O'g'ri. Ha, bo'ldi qani. Xo'p, faqat Majjat Sayyid va Baris Bugoko Bugokori Jamija alor shuda. Jamija barta qunduz. Biz ana unga borayotgandik. Ha, qabrishga günahsı eşkamışlar gibi. Bu macazi kabrlar mı yendi? Hazı bu mu? Ya? Kanı toplandı. Asıl kabrımız. Ya asıl kabrı bu da. Hem iyice bu kadar paçanı mangani alal eşkat. O خون ایش بسته هم ایجا ریخته خودش یاد اشکمیش برد مردم هم بود بر نمانگانی پاچه ها دیده؟ آها سی شامش رفت رحمت کنو سلام شد خورتون بود Biz qabr tomon yo'lga chiqdik. Bu haqida keyingi ko'rsatuvimizda hikoya qilamiz. Azizlar, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang.